Bor. Gap yo'q, zo'r. Cho'kmami yo'q? Udor hamma. Xudo xolasa bugungi katta partiyada объем da sovliqlarni olib kelgansan sen bu. Hop, Qisir sovliqlar bor, 2 million 500 mingdan 100 ta sovlig'im bor. 100 dona. Ha, bununda sariq sovliqlar so'raganlarga Xudo xolasa tayyor holatda qo'chqor qo'shilganlarda mana bu tomonida. Mana. Gigantlaridan u tomonida ham to'la sariq. Qo'ylar sovliq. polni to'la. Necha boshga yaqin qo'y bor? Hozir 400 ta atrofida qo'yimiz bor. 400 bosh. 100 ta arzoni bor. 100 100 dona. 2,5 millionlik qo'yim bor. Xudo 100 dona 2 million 500. Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Akalar, biz Xudo xolasa katta yirik partiya arzonchi Boburjonni qo'y fermalariga yetib kelganmiz. Xudo xolasa Boburjonni o'zlari. Boburjon, bormisiz? Yaqinmisiz? Nima gaplar? Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Boburjon, Azamboy, Ha. bormisiz? Zo'r. Baquvvat. Gap yo'q, zo'r. Cho'kmami yo'q? Udor hamma. Xudo xolasa bugungi katta partiyada объем da sovliqlarni olib kelgansan sen bu. Hop, Qisir sovliqlar bor, 2 million 500 mingdan 100 ta sovlig'im bor. 100 dona. Ha, bununda sariq sovliqlar so'raganlarga Xudo xolasa tayyor holatda qo'chqor qo'shilganlarda mana bu tomonida. Mana. Gigantlaridan u tomonida ham to'la sariq. Qo'ylar sovliq. polni to'la. Necha boshga yaqin qo'y bor? Hozir 400 ta atrofida qo'yimiz bor. 400 bosh. 100 ta arzoni bor. 100 100 dona dona. 2,5 millionlik qo'yim bor. Xudo 100 dona 2 million 500 dan ham chiqadi, xolasa. O'rtaga ham o'tsak, narigilarni ham Gap yo'q. Xudo xolasa sekin ma'lumot qo'chqorlarni ham udorlardan qo'shilgan, xudo xolasa. Qo'chqorlarni ham zo'r qo'shilgan. Mana. Hammasi qochgan bo'lish kerak a bular. Ana, ana, tuqqanlari ham. O'y, tug'ishni boshlabdi o'zi ana. No. Kechami avval Mana. kuni tug'di o'sha qo'y. Tug'ishni boshlabdi. Xudo Haqiqatdan xolasa 2 oy, 3 oylik bo'g'ozlar bor. Yangi qochgan bo'g'ozlar bor, hammasi qochgan. Qo'rani shartini boshida aytib ketaylik bo'lmasa. Qo'rani sharti o'zi meni bilganlar biladi. Hop. Onlayn savdo yo'q. Kelib ko'rib, tanlab ustida kelishib olinaveradi. Videoni boshlab bittadan like bosib, kommentariyaga Boburjon otangga rahmat. Gaziga bos deb turishadi, xudo xolasa. Lekin komment yozmagan odam tilpa qo'ymay qo'ysin, qo'y sotmay qo'yadi. Gap yo'q, Alloh barakasini bersin. Sehrli qozonimiz. O'sha mashhur sehrli qozon. Mana. Bozorda qo'ylarga ham yem beriladi. Beriladi. Haligi nima deydi? Bozorda ketib berilmaydi. Hammasi yem beriladi. Mashagini yeydi. Mana, kelar xudo xolasa. Zamboy bu to'g'ri Mana, qo'ralar yana o'zgaribdi o'zi. Ag'da qo'ra baqa yana o'tibdi. Bunday. ham qo'ra qildi xudo. Mana, kelar. Lekin yemga tayyor ekan bular. Suyali yemga suyali tayyor, ha, kelar mana qarang arzonidan. suyagini qarang. Arzonidan. Xudo xolasa lekin o'ta suyali variantdan ekan. Mana bu yerda qarang. Ho, Gigantlardan bor to'g'ri. gigantlar. Haqiqatdan haligi arashan sortdan ekan bular kattasidan. Mana. Akalar mana qo'ylarni kattasidan olamiz deng. Ay jonivorlar. Qo'ydi qarang. Simjuni simjun. Mana. Mana. Qo'y bo'lsa mana anday bo'lsin-da, Zamboy. Narxi arzon bo'ladimi, axir bo'ladi? Narxi ham yo'lda bo'ladi. Bitta narx aytamiz, 30 ta sovliq, ikkita qo'chqor. 30 soat ash tomonga sekin hayda bitta bitta yursinchi qani. Bitta bitta sekin haydaylik ko'z ko'rinsinchi. Mana akalar. Lekin haqiqatdan giga qo'chqorni ham shu oq yuzidan qo'shilibdi o'zi ham mana. Haqiqatdan Hammasi standart, til. Bu Mana. tomondan ham. Haqiqatdan qo'ylar yirik, katta arashan sortdan deydi-yu. Mana. Boburjon, bularni narxini aytamizmi yo sal picha turibmi? Yo'q, 30 ta sovliq Zamboy. Hop, 30 dona. Bo'ladigan narxi. Hop. Haligi tiyar miyar emas. Bugun hafta Narxini? kuniga nima hafta kuniga? Chorshanba. Hop, 8 iyun. iyun. Ha. Siz juda yaxshi Biz bilasiz. Ha, 8 iyun. Hop, Bunda 30 ta sovliq, 30 tasini bir pachka olaman deganga 5 milliondan beraman. 30 tasini bir joyda Ular degan olishsa. Haligi talash tortishadigan emas. Qo'y 7 ko'p. million, 8 million emas. Hop. 5 milliondan 30 tasini dastlabki qilib beraman. Partiya ko'p, narxini bo'ladigan bo'ladigan aytib qo'ya qolasiz. Aytyapman, 2 million 500 dan yemga qisir sovliqlar olib kelganman. Gap. Mabodo 2 million 500 dan bo'lsa o'zimiz ham sotib olaveramiz. Sotib olamiz. Gap. 30 ta gigant sovliq. Mana, kelar lekin haqiqatdan mana shu qo'ylar o'ta zo'ridan deydi mana Endi qo'ylar. dona olamiz deysa, endi xudo xolasa ozma-oz kelishmaydi. Kelishiladi. Mana. Kelar xudo xolasa bemalol. Telegramga lakassa deysiz, tashaladi sirasi. Lakatsa tashlanadi, ha, kelib ko'rib olaverasiz. Mana. Telegramga lakassa deyiladi, sirasi kelib, ko'rib, tanlab tanlab olsangiz ham bo'ladi. Keladigan bo'lsak, 6 tish, 4 tishi bor. 6 tish, To'g'risi yo'q 4 tish. lekin buni ichida. Mana. 2 tishi to'g'risi yo'q. 2 tish Olti to'g'risi yo'q. ha, Mana. 4 tish, 6 tish. 4 tish, 6 tish, lekin mana bu qo'ylar agar Bobur mana qo'ylar 8 milliondan ham qo'yib yuborishyapti obunachilar. Endi unda hali bizda hali Kuzatib turgan obunachilarimiz. bo'lsa haligi maqsad sotish bu. Maqsad Ishlab sotish. turish emas. Gap. 30 ta sovliq buni ma'lumoti berildi. Berildi, hop. Hammasini ko'rmaganlar kelib ko'rib olishadi. Bo'ldi, kelib ko'rib olishlar. Endi O, bu tomonida. Bu tomon narxini aytaylikmi? Sovlig'ini bilmayman. Narxini aytaylikmi bu tarafda endi? Buni narxini aytamiz. U ichiga o'tib bitta qo'ylar afzal. Ketdi, yuring, bo'lmasa ana shu tomonga sразу videoni o'chirmagan holda realni bo'ladi o'shanda. Narigi tomon. Qo'nni qo'ralarni ko'ryapsizlarmi? Haqiqatdan katta yirik qo'y. Sariqlar bular joyiga kirgizinglar boshqa. Sразу xudo xolasa hozir ma'lumot beraman. Real obunachilar videoni kesib bunaqa emas. Sразу hamma yo'q bo'lyapti xudo xolasa. Sekin ma'lumotlar berilyapti. O'zi tug'ishni boshlabdi o'zi mana. Hech jonivor. E, tuqqani sразу ketyapti. Kelaverasizlar, alohida ham beraveramiz. Mana. Kelar lekin sekin ash mana. Ana shu bolasi bonus bo'lib ketaveradi, ha? Bolasi bonus bo'lib ketadi. Bolasi bonus bo'lib ketaveradi. Kelar mana. Bolasiga pul olishi yo'q. Bular yungga olingan tayyor holatda. Mana haqiqatdan haligi nima Bular deydi? endi ko'rsatib qo'ying. Mana. Sekin mana shu tomonga yursinmi? Mana shu tomonga sekin. Mana. Asta asta. Hammasi suyagi zo'r, eti bor, xudo xolasa. Haqiqatdan yirik, O'ziga yarasha. katta. Hali nima deydi? Bir 10 yil 10 yil bola olib yursangiz bo'laveradi. Qirg'iziston haqiqatdan yirik suyak. Uni qo'chqorni qarang. Yegan. Qo'chqorda ham zo'rini qo'shilgan. Mana. Havas qilgan akalarimiz laykni bosib, qo'llab turasizlar. Mana. Qo'ylar qarang. Haqiqatdan suyagi katta, yirik. Mana. Uni qo'ydi qarang. Mashalloh. Suyaklari Sekin. Bu tomonga ham bitta o'tkazib qo'yaylik, endi suyaklar hamma yoq ko'rinadi mana. Hech jonivorlar. Ikkala mana. Qo'ylar nima deyapti? Laykni bosishga arsa laykni bosib turasiz. Qo'chqor bo'yi 1 metr borishi kerak ya. 1 metr atrofida. 1 metr atrof. Qo'zi hali. Qo'zi hali. Yana o'sib ketadi. O qorasi bor, azzammi mana. O qo'chqor. Ushlab bir ko'rsatasizmi mana shuni? Mana. Ay jonivorlar. Voy. Buni qarang. Mana qo'chqor. Qo'y birdan oshiq shekilli bu menimcha. Birdan oshiq. Bu qo'chqor qarang. Hammasi mana shu qo'chqorlar bilan so'roqlar yuribdi. Kalla garmonoslar ekan o'zi. Qo'zi. Hali tish buzmagan. Yo'q, 10 oylik qo'zi. Voy. 10 oylik qo'zi qo'yanchilar bilan yuribdi ekan. Xudo Mashalloh. xolasa 2-3 oyda tish buzadi inshaalloh. 2-3 oyda tish buzadi. Mana. Narigi Lekin sarig'i ham sifat. tish buzadi, xudo xolasa 2-3 oyda. Boburjon, bularni endi narxini qiziq. Narxini tars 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 aytaylik. Sразу yutga chiqaraylik. 6 million 7 million emas Azamboy. Hop, Buni bo'ladi-g'ani hop. Azamboy. Ha, 10 ta 10 ta olishadi. 10 ta 10 ta. Olishlari shart emas deydi. Ha, hammasini olish shart emas. 10 ta 10 ta olsa 4 million 500 dan. 4 million 500 dan 10 ta 4 million olishsa. 500 dan. Mana shu qo'zi bekarga ketadi, aniq. Bu aniq bekarga ketadi. Mana shu qo'zi bekarga ketadi, aniq. Bonus. 4 million 500 dan. Nimaga Azamjon tortishmayapsiz degan akalarimizga, chunki partiya ko'p bayda. Har Endi asar partiya ko'p, Azam tortishmagan holda bo'ladi Narx ham. navosini ham solishtirib olishaveradi bemalol. Arzon aytilyapti. O'zi haqiqatdan bunday solishtirgan emas. 4 million 500 ming, lekin qulay narxda mana. Qo'zivoy, qo'chqor akam so'liq ekanmi? Bu sovliq ekan. So'liq ekan. Ha. Nari 4 million 500 dan dastlabkasi qayergacha bo'ladi? Dastlabkasi uylari bo'lsa bo'ldi. O'zbekiston. Kelib baribir ko'rib olishsa, olib borib beriladi. Shayda ko'zlari bilan ko'rib olish. Faqat laykni bosib, kommentga Boburjon otangga rahmat narxini yorib tur deysa, xudo xohlasa Pachala ber chiqarib deb berib turishsa, turamiz, xudo xohlasa ko'p Gap, ko'p. gap yo'q, tamom. Zo'r narxlarni pachala beryapsiz menimcha. Pachaqlaymiz xudo xohlasa. Gap bo'lmasam yurdik, sразу o'chirmagan holda sразу bosib gaziga bosish to'lka obunachilar mana. Azamboy Ö. bu shu yo'nalishiga 100 ta sovliq bor. Go'sht yo'nalishiga. Mana. Akalar, nima deyapti qo'ylar. Haqiqatdan go'sht yo'nalishida narxi, lekin qo'zi narxida bermasangiz iloji yo'q. Endi go'sht yo'nalishiga asli arzon qo'ya olish kerak. Go'sht yo'nalishida Qimmat liboy endi- tomondan foyda qilaveradi. Ha. Endi alaytdan bitta qo'yib chiqinglar-da. Hop, bitta chiqinglar. Sразу, sразу videoni o'chirmak, o'chir, Endi bu oddiy qo'y, bular dumi bor qo'y. Hop. Endi narxini razissasini hozir ko'rishadi. Gap men bular sekin ko'rsatib turaman. Bo'ldi, tamom. Sekin bu tomonga yursin. Mana. Buni narxini eshittiring aka. Haqiqatdan ey, siz o'ylagan narxdan ancha arzon bo'lsa laykni bosib qolsin. Kami 2 million, 1,5 million arzon bo'ladi xolasa mana. Mana bu qo'ylar nima deyapti? Sekin yursin. Yirik. Hammasi suyali, suyali lekin buni qarang, suyak katta. Mana bu qo'ylar. etlari ham Haqiqatdan. xudo xohlasa haligi quruq emas. Etlari quruq emas mana. Ho'y, ho'y jonivor, voy. Chorsa ekan lekin. Shu bo'lmay mingda ketadigan variantdan aka o'zi ham mana. Qo'ylar nima deyapti? Haqiqatdan nima deydi? Mana. Buni ma'lumotini endi bering sekin. Sekin. Ash salqin qolgin-da, videoga Sekin. ham yaxshi ko'rinadi. Sekin yuring, siz ham olib yuring, siz ham. Hop. Mana. Mana. Boy mana. Hop. Buni o'zimizda oddiy qo'ya. Oddiy qo'y, hop. Orqalaridan ham sal tortginda. Mana. Orqalaridan ham ko'rsataver. Hop, hop. Ha? Hop. Bu oddiy qo'y mana. Hop. Dumsiz. Dumi yo'q buniki. Mana shu qo'ylar o'rtacha hozirgi narxda 3 million bilan 3 million 200 ming bo'lyapti, to'g'rimi? Hop, Qisir hop, sovdi. hop, qisir sovdi. Endi buni 115 mingdan biz so'yib sotyapmiz-da. Ha, ha. Qassobimiz narx deymiz-u. Hop. Buni ham go'shtning narxi bir xil, buni ham go'shtning narxi bir Bir xil. xil so'yib olishaveradi. Ha, endi go'shtga bunisi oyoq qo'li kalta bo'lishi mumkin. Hop. Oyoq qo'li. Lekin bundan ancha vazminroq keladi go'sht. Go'sht mana o'g'ri keladi. Buni qo'ydi tushungan biladi. O'zi so'yib yurgan obunachilar biladi. Ha. Bozorga ham qo'ylar chiqib qolsa talamash qoladi qassoblar. Bilsangiz, go'shtga o'g'ri keladi deb men ham Go'shtga eshitganman o'g'ri keladi, o'zim. Endi yog'sizroq bo'ladi. Yaxshiroq, ha. Bundan ko'ra. Ha, ha, bu yaxshiroq bo'ladi. Ha. Buni hozir 3 million 200 ming atrofida bo'lyapti. O'zimiz ham sotyapmiz. Hop. Ular ham sotyapti. Buni 3 million 200 mingga olsa, Hop. o'zi bu 35 kilolik bo'ladi. Hop. Qancha? Farq bo'lmayapti hozir. Farq qancha bo'lyapti? 300 Masalan. ming, masalan 100 mingdan hisoblaganda go'sht Hop. narxini. O'zi 115 ming. Endi o'rtacha hozir kalkulyator yo'q-u. Kalkulyatorda qiynamaymiz. 3 million 200 mingga olinsa 35 kilo kelsa o'zi 3 million 200 ming bo'ladi. 32 kilo go'sht puliga olishadi. Olishadi, ha. 35 kiloga sotishadi. Ha, ha, ha. 300 ming farq qilyapti. 300 mingda xotirjam yeb ichib qoladi. Yeb ichib qoladi. 100% yeb ichib qoladi. Bu qo'y o'zi farq qilmayapti. Ha, ha. Go'sht yo'nalishiga. Endi mana buni bu qo'y. go'sht yo'nalishiga bo'ladi, azam boy. Bo'ladi. Etlarni Badani ham yaxshi. Endi Mana. buni dumi bor, aybi Dumi dumi bor. bor. Aybi. Hop. Lekin buni qo'y xotirjam 35 kilo bu Bo'ladi. 35 kilo kelsa, buni 40 kiloga yaqin keladi. Buni Ha, ha. bilgan odam biladi. Haligi Bilgan mana odam. hozir ham mana ko'tarib xotirjam alik qilaverasiz. Ay jonivor, voy. Qarang. Eti ham zo'r. Eti zo'r haqiqatdan mana bu qo'ylar. Haligi Bemalol kiloga ham o'tadi. bemalol tavsiya qilaman mana shu qo'y. Nimaga desangiz go'sht Endi o'g'ri kelishi puli. 100%. Hop. Puli 3 million 200 bo'ladigan bo'lsa, buni 2 million 500. 2 million 500. 2 million 500. 700 ming farq qilyapti. 700 ming farq qilyapti. Endi buni qo'y o'rtacha bor 35 kilolik keladi ham bo'lsa Hop, boy. hop. Shunda 1 million farq qiladi. 1 million farq. Masalan 300 ming, 200 ming, 300 ming yeydigan bo'lsa orada tayyor bo'lguncha, lekin bundan eti yaxshi. Endi 200 ming, 300 ming yeydigan bo'lsa 700 ming, 800 ming xotirjam 40 50 kun semirtirib baqiladi. Farq qilaveradi. Bemalol foyda qilsa bo'laveradi. Buni endi yaxshi narsa. O'zimni yo'q. Buni qo'y yaxshi deydiganlarga o'zimni qo'ramda, addenni qo'ramda, buni qo'yda dumli qo'ydan bahayatganman. Bemalol kelishsa, olib borib ko'rsat. Ko'rsatasiz. Ha. Ha, Endi ha. bundan 10 ta, 20 ta nechta olaman desa kelishaveradi, xudo xohlasa. Bo'ldi, Soni ko'p. ma'lumotini sekin bu tarafga yurgizaylik masalan, Obidjon bo'ladi sekin. Mana, Mana. soni ko'p. Soni seroq. Past emas. Aka katta partiya deydi mana. Soni Buni 100 ta. Azza. Soni 100 dona. Bo'g'ozmiga qisirmikin? Bu qisir qisir. Hammasi Boladan qisir, ayrilgan. boladan ayrilgan. Ha, mana. Kelaman. Suyagini ko'r. Suyagini qarang. Hammasi boladan ayrilgan qisir sovliq. Lekin haqiqatdan siz o'ylagan katta yirik sovliqlar ekan. Mana qo'ylar qarang. Hammasi. Go'sht yo'nalishiga. Go'sht Endi bu yo'nalishiga. zotqa deganlarga zotqa qo'yimiz tiqilyotibdi. Zotga qo'y Go'sht tiqiladi. yo'nalishiga 100 ta bor. Kimdirlar mana qo'ydi, zotga ham baqish ekan. Havasga mana Ha, boqayotganlar ko'p. ko'p mana akalar. Soni 100 dona. Ikkita, uchta tug'adi. Ha, tug'sa ham ikkita uchta tug'adigan qo'ylardi. Tug'adi. Mana akalar. Zotqa ham boqayotganlar ko'p. Tug'sa ham ikkita uchta tug'adigan qo'y. Bir olib boqib ko'ringda, ikkita uchta topib tursa, ag'dan ham daromad, qo'y o'zi semirib bag'dan ham daromad. Lekin narxi Azam boy, o'ta. Ha, o'sha gap. 2 million 500 dan 5 ta, 10 ta, 50 ta, 100 ta olaman desa, 100 ta bayda bemalol kelishaveradi. Endi narigi tomoni 2 million 500 dan kelsa, 2 ko'rishsa million 500 dan tepasi tanlab tanlab olishaveradi. shunday. Gap yo'q. Bo'lmasam biz videoni o'chmaganda katta partiya qo'ylar sekin o'tishni boshladik. Tamom. Yirik katta soliqlar deydi mana. To'lka laykni bosib tashlab. Bu yog'idachi, bu yog'ida. Qo'ylarimizda. Bu dum yo'q qo'yiladi. Mana akalar. Bu yog'ida qo'chqonlar ham bor ekan bu yog'ida. Qo'chqonlarimiz bor. Mana. Qo'chqonlar ham bor. Nechta bu yerda? 6 tami, 5 tami? 7 tami shunday. Hammasi tish buzmagan shekilli, bular tish Yo'q, yo'q, buzgan. hammasi qo'zi. Hammasi qo'zi. Mana akalar, ey jonim, voy jonim. Mana. Zot boplari ko'p ekan ichida, arashallari. O kashtan ekanlik haqiqatdan. Bular narxini aytaylikmi, aytmaymizmi? Ya, bularda sovluqlar qo'shib beryapmiz. Ha, ha, kelishsa. Odamga masalan Sovluq qo'shib berilyapti. Qo'chqori beradi desa, Ha. Mana akalar, zot yo'nalishiga sovluqlar. zot yo'nalishiga arashanlardan deydi mana. Akalar nima deyapti? Qo'ylar lekin hammasi Suyali suyali katta yirik sovliqlar ekan lekin. Mana akalar, mashalloh. Sekin mana ma'lumotlar berilayotgan bo'lsa laykni bosib turasizlar obunachilar. Ayami kommentariyaga gaziga bos deb turasizlar, xudo xolasa mana. Mana bu ham azam bu 10 ta sovliq, bitta qo'chqor. 10 dona sovliq qo'chqor ham o'ta katta ekan, bir o'n bormi, o'zim bo'yi ham katta shekilli. Bir o'n bor, ha. Shunaqa ekan, katta Bir qo'chqor. metrdan oshiq qo'chqorlar. Bu qarang. Bo'yi. Yirik qo'chqorni qo'shib qo'yibdilar lekin. Bular qochgan hammasi. Ha, xuddi shunday. Hammasi qochgan, lekin yirik, katta sovliqlar ekan lekin. Mana. 9 tushyapti. 9 ta ekanmi, 10 ta qo'chqor bilan 10 ta ekanmi ya? Bitta bitta ko'rib qo'yingchi. Mana. Mana. Azamboy O. 10 ta sovliq edi mana bittasi Hop. baqa o'tib qoldi. O, Qaytarishyapti. o'ta zo'r o'tib ketib qolibdi bu yoqqa. O, qarang turishini. Sahraganda. Sekin sekin qo'shilsa, ha, chorsiroq ekan mana. Sekin sekin haydanglar. Hey, mahkam bo'linglar, shogirdlar. Hey, jonivorlar. Ana. Sekin bir qo'ylar ko'rsating o'ta mana eng zo'r o'tib ketib qolgan ekan mana. Azamboy bu yerda O. 10 ta sovliq, bitta qo'chqor. 10 dona soliq, bitta qo'chqor. Mana. Boburjon buni narxini aytamiz. Narxi bo'ladigan bo'ladigan, ha? Hop. Talashib tortishadigan emas. Hop. To'g'rimi? Shunday. 10 ta sovliq, bitta qo'chqorni ana endi optom beraman 10 bittasini. Qo'chqorni ham shu narxda berasizmi? Qo'chqorni ham shu narxda beraman. Nima dedingiz? Yorib yuborasiz agar shuni, Yorib ha, pachaqlab yuborgan bo'lasiz. O'sha qo'chqorni ham soliqlarni narxida bersangiz, pachaqlab tashlagan bo'lasiz. 4 million 500 dan. Qo'chqor po'chqori bilan. Qo'chqor po'chqori bilan bor. Joningiz sog' bo'lsa aka, mana shu qo'chqor sizda bo'lsa, kami $1000 dollarga, kami bo'lmadi deganda $1000 dollar. Quyuq suyug'i 4 million 500 dan. 15 millionga beraman. 15 million. 15 million. Alohida o'zidan olishsa. Quyuq suyug'ini 10 ta qo'chqor qo'shib 4 million 500 dan. Sovliqlarini qo'shib beraman. 10 ta sovliq, bitta qo'chqor 4 million 500 dan ketaveradi. Gap gap. Og'izdan chiqdimi tamom. Kelishinglar aka, mana nima deydi, ey, kelib ko'ring. Ko'z bilan ko'rmaguncha ishonmaysiz deydi mana. Kelib ko'ring. Lakasi pakasi tashlab beriladi. Sразу tashlab beriladi. Siz Telegram lakasi deb yozishsa, mana Hamma qo'ydi ma'lumotini berdik. berildi, xudo xohlasa. Xohlasa qo'ylar serap har vaqt любой payt kelishaveradi. Bemalol. 24 soat ishlab turadi. Go'sht yo'nalishiga, zot yo'nalishiga xudo xohlasa hamma qo'ydan bor yangi-yangi tushirib turaveramiz. Yo'masam Boburjon videoni shu yerda to'xtatamiz. Kelishaveradi. Bemalol. Telegram lakasi deysa avtomatik o'zi tushadi, ha. O'zi tushadi avtomatik. Gap yo'q, xudo xohlasa. Quvvatlab, поддержка da turganlarda Alloh rozi bo'lsin, rahmat hammaga. Bo'ldi, gap yo'q, tamom.